Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 5-dekabr 2025-yil sanasi bilan korxonamizdan yana bir obyektga pena bloklarini yuklash jarayonidan video qilyapmiz. Demak, ushbu pena bloklarimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumaniga ketyapti. Birinchi furamiz yuklandi. Demak, navbatda ikkinchi furamiz ham demak navbatda turibdi. Ikkalasiga demak umumiy hisobda ikkita mashinada 2500 dona pena blokni yuboryapmiz. 350 markali, razmeri 20-30-60 ni tashkil qiladi. Ushbu pena bloklarimizni egalari demak bizni YouTube'dan kuzatib, izlab kelishgan. 200 km masofadan izlab kelib, demak qilishlarimizni sifati ma'qul bo'lgandan keyin demak yuboryapmiz. Bizning manzilimiz Jizzax viloyati G'allarol tumani Ko'kkumbazda joylashgan. Telefon nomerlar ekranda qoladi. Murojaat qilib, demak bemalol sifatli holatdagi pena bloklarini bizdan xarid qilishingiz mumkin.